Pul talashib otishganda hozir anaqa randomga ovoz beramiz. To'xtaylik, random o'zi chiqaradi. Tish ketib qoldi-yu. Qach ketadi? Hech ketmadimi? Chiqib ketdimikin yo? Ha, chiqib ketibdi. Zagrsiya qilib turibdi. Tickets Thieves degani bor Siz o'zingiz ekan. ochasiz. Ha, yana o'g'irlik bor ekan. Bosib olaylikmi bitta? Qani mana shuni bitta qilib ko'raylikchi. O'g'rilar. Yana bitta o'g'irlik. Missiya berdi bizga chat. Tabrik, tabrik beshga. Ey, Erlan, rahmat, rahmat. Qornim yomon ochib ketdi. Team Outlaws, Drivers. Ha, bir kishi haydovchi ekan. Darik haydovchi bo'lar ekan. Yo, hech ham men ham anaqa bo'laman. Boshqaman men. Yo. Men readyman. O'zi qilib qo'yibdi shunaqa. Qanday to'd bosa? Enterda. Meni ham be bo'lmabdi. Ha, haydovchi degani faqat haydaysiz degani emas, tushasiz. Militsiyalar ati ushlab beraman bularni, shart emas. Tushasiz menimcha Nimaga siz. meni anaqa qilib qo'yishibdi? Shopir qilib qo'yishibdi o'zlaricha bular. Ayzen tur shuni. Darik futbol ko'rdisini ko'rdim. Boshlandi. Qanaqa qilib o'g'irlik qilamiz? Prosta kirib olib chiqib ketamizmikin? Mana pullar olishimiz kerak. Endi pul o'g'irlaymiz. Qachon horror o'ynaysiz? Mana shundan keyin. Davay, haydovchimiz qani? Hammani o'zini mashinasi kelibdi. Ko'chinskiy, Darik chiqaring ey. Meni mashinam qani? Ey, meni mashinam qani? Mashina topaylik. Ha, meni mashinam tashqarida ekan. Bankka borar ekanmiz. Tez yuradigan ham 4 kishilik mashina tanlamaylikmi? Ha, bo'pti, ketdi, bilasiz. Yangilik mashinasi bor ekan, yangilik mashinasi. Weasel News. Ana shunda boraylik. Bo'pti, ketdik. Boylar deb boraylik. Qisqada. Boylar. Ha, loy, ayzan loy. Urillar. Qayerga ketyapsiz, ayzim? Roli men boshqa joyga ko'rsatyapti lekin. Bu bankka bor deb aytdi-ku, sariq. Roli mana bu yoqqa tiqilib qolgan. Ha, endi bu yoqqa o'tdi. Endi sariq bu yoqda ko'rsatyapti. Men mashina olib boraman shekilli sizlarga menimcha. Siz driversiz, boring ana shu. Boring siz o'zi nima qayerga borar ekansiz, Dauriksiz? Hammani o'zini roli bormi deyman-da. Men ham keldim qayerga? Men bankka keldim. Da biz ikkalamiz urmang, Ayzen. Qani, siz ko'rinmayapsiz menda. Ish. Ayzen chekib olganmisiz, to'g'risini ayting. Chekib oldingizmi? Voy, ishonmasangiz ko'ring. Mana endi keldingiz siz, pauzada turibsiz. Ishonmasangiz ko'ring mana. Kim birinchi keldi, chat? Kim birinchi keldi? Men To'xtang, Ayzen, chiqing mashinangizga, tushing, tushmang mashinadan. Chiqing, chiqing. Darikni bilaylik, Darik qayerga ketdi? Nima bo'ldi Darik? Garajni der. Men mana shu mashinani olishim kerak ekan. Bu mashinani qanday olaman ekan? Hozir garajni buzaymi? Bitta hozir qanday buzaman deyman. Ha, bo'ldi. Tushundim. Mashinani oldingizmi? Yo'q, endi olyapman. Qanaqa mashina ekan? Salom, salom. Hozir men hakerlik qilyapman. Как раз men boppa